Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlarga Rossiyadan turib O'zbekistonga xohlagan kompaniyangizga pul tushish uchun ajoyib programmani ko'rsatib o'taman. Buning nomi mana ko'rib turibsizlar. Paygram deb ataladi. Так, buni Google Playdan qidirib Paygram deb yozsanglar, Google Playdan emas, Paygram deb yozsanglar ash ko'rinishda chiqib keladi. Bu programmamiz. Mana o'z kirib ko'ramiz. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Ism kiritasizlar va nomeringizni yozasizlar, nomeringizni kelgan kodni tasdiqlaysizlar. Bu programma juda ham ishonchli. Men bu programmaning adminlari bilan gaplashdim. O'zim ham 3-4 marta tushirib ko'rdim, juda ham ishonchli. Pulingiz masalan, sizlarga pul tushirish yo'llari. Так, to'ldirishga kiramiz. Minimal summa 50 rubl, 50 rubl to'ldira olasiz. Undan kamiga to'ldira olmaysiz. Mana misol uchun Mastercard, Mastero, Visa, Cyberbank, Mir, misol uchun elektron kashelyoklar, Yandex, Kiwi, Elexpand. Shu misol uchun aloqa operatorlari orqali ham to'ldirsangiz bo'ladi. Terminallar orqali sharoit hisobni to'ldirish uchun sharoitlar juda ham ko'p. To'ldirgan misol uchun 50 rublga 6000 so'm pul tushadi. 100 rublga esa 13000 pul tushadi. 50 rubl to'ldirgandan ko'ra 100 rubl tushirgan sizga foydaroq. Menga eng yoqqan tomoni 100 rublga 1 rubl bonus beradi. Mana 2 rubl bonusim bor. Bu bonusim misol uchun 100 rubl to'ldirsangiz 102 rubl qilib tushirishingiz mumkin. Eng yoqqan tomon. Misol uchun Rossiyada turib 1 yil davomida yoki 2 yil, 3 yil davomida necha marta tushirasiz? Shuncha tushirgan pulingiz misol uchun yig'ilib yana bir marta misol uchun 50 rubl yoki 100 rubl yana bir marta sovg'a sifatida sizga qolishi mumkin. Mana to'ldirgan misol uchun O'zbekistonga, Rossiyaga, Qozog'istonga, Tojikistonga, Ukrainaga, Qirg'izistonga pul tushirsangiz bo'ladi. Pul tushirish juda ham bir oddiy. O'zbekistonga pul tushirishingiz bilan sirasi pul borib tushadi. Men bunga 100% kafolat beraman. Bu programma 100% ishonchli va 100% pulingiz to'g'ri borib tushadi. E'tiboring bu videoni ko'rganingizdan keyin shu programmani bir ishlatib ko'ring. Agar sizga yoqsa, sizdan shu videoga like bosishni va kommentariyada qoldirishni kutib qolaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.